Uka, nonni hidi menga shirin tuyulyaptimi yo haqiqatan shirinmiydi endi? Nimani? Non. Ay! Uyda! Harosatingizga qo'tag'im, hidingizga hoyam. Nima meni kallamni yoqqa cho'zdiryapsiz? Qo'tamisiz aka maga? Yaka shaxt shaqini ilib qo'yganmisiz? Suhobatingizga, hidingizga sizga sizni. Bo'yimga qo'tag'im jalab. Uyni Uka, yo'li. Boshingiz mayli. Sinmadim hech qilib mana u. Voy jalab. Ke yomon tegdi. Ve g'urra beri. Qonamayaptimi? Qonamayaptimi? Qonasa Yo, g'urra xolos. Bo'yimga qo'tag'im. Yomon tegdi. Nima kallamni yoqqa cho'zdirib turyapsiz? Men sizdan hid so'radim, yugurib keling demadim shekilli. Hidab ko'ray debman-da, shirinmi, shirin emasmi deb. Hidingizga hoyam. Mana bu itdan tarqagan kasofatga tegdi-da, yaka shaqi, buni bilmayman, tavba qildim. Jon aka yomon. Ha, bu ish qilib sinimni yetib qolmadim uka. Sinimni yetib qolmadimi? Aka, men kallamni terisi yedirilib ketdi. Av qo'yna siyvarsa bitib ketar jon uka. Siyvarsa bitib Vahima ketadi. qilmang. Siz ham katta katta haligini qo'g'roz o'yinlarni yurgan ekansiz menga o'xshab, gala.